Mana akalar, ona bilan qo'yga baho berasizlar. Juda zo'r ekan. Nechi puldan bor aka bunlar? 8,5 dan. 8500 dan. Qo'qonlik Husniddin degan boy oldilar. Ha, Qo'qonlik Husniddin aka boyam borda. Hoji aka, Husniddin degan hoji aka oldi. Mana mehmonlarimizdan akalar, mana bir joyga, vodiyga 8500 dan baraka bo'lib ketdi mana. Hozir hammasini ko'rsatib o'tamiz mana, o'rtoqlar, vodiylik mehmonlar olib ketish mana. Juda chiroyli ekan. Ajoyib. Qarang, bular nechinchi qorin bu? Birinchi, ikkinchi, birinchi, ikkinchi qorin, ha? Birinchi, ikkinchi qorin. Olib son nechta? 20 ta. 20 dona. Hammasi bolali. Доставка si bilan Qo'qonga. Доставка si Qo'qon ketdi, ha? 8500 dan. Mana akalar, 8500 dan доставка si Qo'qon ketdi mana. Ha, qo'y zo'r ekan, nomard emas ekan qo'ylar. O'rtoqlar, mana o'zasi ko'rib baho berasizlar. Bu qo'zilarni nechi puldan deyapsiz, aka? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qo'zilarni 28 dan deyapman. 2 800 dan baho qo'yapsiz. Urg'ochisi nechta, qo'chqor nechta bilan? Hammasi urg'ochi. Ikkita qo'chqor, uchta qo'chqor, ikkita urg'ochi. Ikkita urg'ochi. Bunisi bo'ladi. Bu nechi pulli bu? Buni 2,5 dan. 2,5 millionda. 2,5 million. Hali qo'zi endi chiqish boshlabdi. Bozorga necha bermay turibsiz bu, ha? Bozor hozir uchovini 21 dan so'rayapti. Uchalasi 2 100 000 Ikkita so'm. qo'chqor. Uchta qo'chqor 2 100 000 so'mdan. Bermay turibsiz. Mana. Bering endi, kelishtirib shu akamiz. Beraman. Beraman mana. Akalar, Qo'sh beraman. pul olsiz bularni, qo'zichalarni. Bularni sotamiz, Nodirbek ukam. Nechi pul sotasiz? Buni 5,5 so'rayapti, 52 so'rayapti, 53 so'rayapti. Ikkalasi bir joyga. Ikkalasi mana, ikkalasi. Ha. Ko'nglingiz nechi? Ko'nglim 5,5 bo'lsa beraydi, Nodir. Arasi o'zi 200-300 ming qolibdiki, mana odam o'tib ketyapti. Tiriliq qilyapti, Nodir aka. Oluvchilar. Ha, oluvchilar tiriliq qilyapti. Biroz odamlar o'tib ketyapti. Ha, shunday. Poyezd o'tganda o'tyapti mana, akalar mana. Mana. Mana qo'chqorchaga baho berasizlar mana, akalar. Chiroqchi. Mana zo'r ekan. Qashqadaryo qo'zg'al. Uyg'on. Ko'chaga chiqamiz, ko'chadan olamiz hozir aniq real. Bizda akula hukmron bo'lsa, bizni quruqlikda akula дробилка larimiz hukmron. 1 550 mingdan 2 300 minggacha narxlarni bomba qilib yubordik. 1 yil garantiya, 1 750 mingdan boshlanadigan дробилка mizga 1 yil garantiya, boshdan oyoq temirga, motorga 1 oy. Bosamiz gazini, oling. Chilar uchun xudo xohlasa chiroyli qilib mana to'rtta насадка sini ham qo'shib beramiz. Bular ham ikkilikda bo'lgan qalin aka. Joyimiz o'zida, narxlari Farg'ona viloyati, Yangido'kon mahallasi. 1 750 mingdan boshlanadi дробилка miz, 1 yil garantiyalilari. Motorlari U qo'zilar baraka bo'ldimi, aka? Necha baraka bo'ldi? 17,5. 1 750 dan. Ha, 1 750 ga sotildi. Ha, baraka bo'ldi mana. 1 750 ga akalar, mana 4 fevral sanasi kuni Chiroqchi Qoraqo'rg'on bozoriga. Buni nechi pul deyapsiz buni? Bering kelishtirib. Kelishtirib bering shu akamizga. Beramiz, beramiz. Nechi pul so'radi? So'ramadi. So'ramadilarmi? Qo'chqorchami, urg'ochimi? Urg'och. Urg'ochi bara. Mana akalar, nechi pul deysiz buni urg'ochini? 2 300 debman, kami bor. Kami bor mana aka. Bozor nechi qildi? 17,5. 17 ga bermadi. 1 700 bermabdilar mana. 1 700 ga. Bu yoqdan qo'zicha bor ekan. Bu qo'zicha nechi pul deyapsiz, aka? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Pul qo'zicha. Charchamayapsiz? 18,5, 19 so'rayapti. 18, 19 so'rab bermadi. Qaysi kuni chiqadi bu? Bugun chiqaramiz. Çıkarmasan eğer ağzından beri min ko'ngil chiqarmaymiz sen. Siz videoni до конца ko'ring, man bitta qilsinchimi? Nima degani mana qilish kerak? 2 soat съёмка qilib Nodirbek Turoqov kanali. Xohlasangiz o'tiring o'ziga. Siz обязательно chiqaraman. Qarang, qarang. Qarayman, chiqaraman mana 100%. Ko'rasiz, yo'q, ko'rasiz, 100% ko'rasiz. Arasham nomerini qo'ying. Arasham nomer. 1 700 beraman, berasizmi? Berolmayman. Naqd sanayman. Salom deb qo'ying Rossiyaga kelsa mana. Salom, hammasi Oshna og'alarga. Indamay uyquni berib Молодец akam, zo'r. Charchamang. Biz ko'zini olamiz edi, o'zimiz ham tiqilib qoldik mana bu yoqqa. Ko'zi bor ekanmi, yo'q ekan? Aka, bu ko'zi necha savdo bo'lyapti? Yaxshimisiz, qo'zilar nechadan savdo bo'lyapti? 2 600 dan. 2 600 dan. Yaxshimisiz aka, zo'rmisiz? Salom. Charchamayapsizmi? 26 da. Yo'qlar. Bermayaptilarmi? 4 milliondan bermayapsizmi, aka? Sizniki emasmi? Yo'q. 4 milliondan. To'qlilar mana. Aka, aka. Bering, bering. Aka. Ochiq aka. E, berib yuboring, bering aka. Mana, to'qinglar mana. Nodirbek so'rab turadi. Nodirbek akalar. Aka rozimisiz? Yo'q, yo'q. Bor baraka ol. Mana. Bering aka, kami qancha qoldi deyapti kishi. Kam ozon bor deyaptilar. Topolmayapti. 100 ming pul o'ynayapti. 100 ming uchun tortishyapsizlarmi? Ha, donasiga. 1 million bor aka. Mana, 1 million bor deng. Kelishtirib bering akamizga. Mana bunda qo'zilar nimadir bo'ldi. Nima bo'ldi? Baraka bo'ldimi qo'zilar? Yo'q, yo'q. Bermadingizmi? Aka, bu nechi ketdi bu qo'zichalar? Ha? A tushdingiz endi nima qiladi? Aka, nechi ketdi bu? Nechi baraka bo'ldi? 5 million 200 ming so'm mana. Yo'q, 3 million 400 ming astoy. Bu nechi million? Nechi million qaytarib bermadingiz? Qilib qo'y. Anvar? 2 million 600 dan bir joyga hammasi. Bir joyda bor. Hammasi qo'chqorim nimadi? Qo'chqor, hammasi qo'chqor. Qo'chqor. Qayerdagi bu? Nechta urg'ochisi bor buni? Bari qo'chqor. Anvar, yarimdan berasan mayda aka. Yo'q, yo'q, bor. Yo'q, yo'q, kam bo'ladi. Tog'dan shuni o'tib ketaylik. Bundan urishamaydi. 2 million 600 dan. Mana qo'zichalar. Adgin sotmaysizmi qo'zilarni? Ona bola? Nechi pul yoz ona bolani? 7dan deyapti. 7 milliondan boq qo'yapsiz mana ona bola. Bozor nechi qilib bozor? 6 dan deng bermading? 6 dan deng. Akalar, mana yangilikni bombasini qilib qo'ydik. Xudo xohlasa дробилка miz ikki tomonlama chiqadigani narxini ham ko'rsating. Ikkita tumshuqli qildik, xudo xohlasa. Narxi keladigan bo'lsa 1 million 800 ming so'm bunisi Farg'ona viloyati Marg'ilon shaharida 4 kilovatli bo'ladi. Mislisiga keladigan bo'lsak mana 2 million 300 ming so'm joyli narxi 6,5 kilovat 3,5 ming оборот. Alyuminiysi bor, xuddi shuni 6,5 kilovat 3,5 ming оборот bo'ladi. Unisini 2 million 100 ming so'm narxi beryapti joyli narxi. Mabodo доставка xizmati mavjud O'zbekiston bo'yicha 300 ming so'mdan qo'shiladi. Bunisi mayin qilib chiqargan bo'ladi, ikkili setkamiz. Bu tomoniga keladigan bo'lsak, uchli setka bo'ladi, mana. Atalaga tayyor, xudo xohlasa. Qo'chqormi qo'ymi? Qo'chqorchilar akalar. 4 milliondan baraka bo'libdi. Mana orqachalariga baho berasizlar. Akalar mana qo'chqor nechi pul degani uchun 4 milliondan чисто 4 million baraka bo'ldi. 1 milliondan baraka bo'ldi aka. 4 milliondan cheki ham ichiga baraka bo'lgan. A? Chekidan tashqari mana. 4 milliondan baraka bo'lgan qo'ylar. Bu nechidan baraka bo'ldi bular akalar? 4,5 million. Bo'g'ozmi bular hammasi? 4,5 milliondan sap-sariq qilib qo'ylar baraka bo'libdi. 4,5 million. Ona bilan ham so'raylik buni. Bu nechi baraka bo'ldi ona bola? Nechi baraka bo'ldi? Sotilyapti. Aka, nechi ketdi bu? Shularni sherigi. Shular sherigi 4 million nechi pul? 5dan, 5dan. Arzonroq ayting. 4 milliondan deng. Qo'shib aytmang deydi. Mana. Aka, shuni o'zi nechi pul oldingiz qo'chqorchani? Nechi pul oldingiz? 3 million 800. 3 million 800 ming. Mana akam to'g'risini aytyapti. 3 million 800. Aka, bu nechi pul oldingiz sariqchalarni? Sariqchalar egasi kelyapti. Endi so'raymiz egasi. Nimadi bu? Qo'chqormi, qo'ymi bu? Hozir bir so'raylik bilan narxini. Egalari kelsin mana. Qo'chqorlar. Torsilar qani qisilib qoldilar. Hammasi qo'chqor deng? Mana qo'chqorlar. Просто u yoqda probka bo'lib qotyapti, svetofor qizil yondi deymiz. Mana egizcha. Mana kelyapti. Aka, nechi pul oldingiz qo'chqorlarni? Ha, 3 million, 3 million 300, 3 million 400 dan deng. Bular buni nechi pul oldingiz buni o'zini kattalar? 3 million 800 dan mana baraka. Zo'r chiroyli baraka bo'pti mana. 3 million 800 ming so'mdan 3 million, 3 million 200 dan baraka bo'lgan mana. Kelib ketadi aka, mashina bo'lgan. Kelib terib olaverasizlar bozor ichidan akalar. Juda ham zo'r variant ekan akalar mana. Ko'ryapsizlar, qo'chqor 50 ketish varianti bu. 100 kilo, 200 kilo qo'chqor boqaman desangiz, mana bu qo'yxonani taklif etib qolamiz. Xo'sh, didi nozi odamlarga ham, didi nozi qo'chqor hisorlarga mana bu narsani taklif qilamiz. Bilsangiz, hisor qo'ylar hasha tushsa suvga suv ichmaydi. Juda ham tozakor. Mana shunday holatlarni taklif. Aka, sarkalar nechidan bo'ldi? Echkilar aka, nechidan baraka bo'ldi? Bosh akaniki. Necha keldi aka? 2,5 milliondan. Mana. Bu echkilar nechidan ketdi? Olinmasmi? Olinmas. Hozir. Nechidan nechi ketdi aka? Aytmadingiz-ku. Bilmayman. Hozir buni ham so'ra. Bu nechi ketdi bu? Aka, nechidan baraka bo'ldi bular? 27,5. 2 750 dan. 2 750 dan baraka bo'libdi. Aka, nechi ketdi bu? 3 million. Bu kishicha necha baraka bo'ldi? U kishicha? 15 million. Nodirbek Turoq. Aka, nechi ketdi bu? 20. 20 million. Bu kishilar nechidan baraka bo'ldi? Bu kishilar. Ha, torting mana. Aha. Nechidan ketdi bu yigitlar? Nechidan ayting? 25 million. Ikkalasi. Ha, buni so'radik. So'rangan qo'ldan. So'radik. 2 million 750 dan. Ha, qo'y chiqadi. Ha, bu qo'zicha necha oldingiz? Qo'zicha. 2 million 700 dan. Mana, shuna ko'ra 2 million 700 dan qo'zichalar akalar mana. Qo'chqorcha. Qo'chqorcha ikkalasi, qo'chqorcha. Qo'chqorchalar mana. Bozor avjida. Bulardan ko'ra chiroyli ikki marta beshta o'zimizda. Aka, qo'chqor nechi baraka bo'ldi? Qo'chqor. 7 million? Qo'chqorga baho 7 million bo'ldimi? Cho'tki qilib. Ha, bu nechi ketdi xunoshinchi? So'ramadik-ku. Mana aka, qo'chqor. 11 million qo'yamizmi? Mana ikkita qo'zi chiqyapti, qo'zi. Bu qo'zi nechi ketdi, qo'zilar? Ikkita qo'zi nechi pul oldingiz? Ha, nechi pul oldi qo'zichalar? Narxini ayting, narxini. Bu nima? Ha. 401 dan oldim. 3 million 100 ming so'mdanmi? Qo'chqorchalarmi? Qo'chqorcha. 3 million 100 ming so'mdan qo'chqorchalar aka, soat sayin ko'tarilyapti qo'ylar. Shoshilamiz. Soat sayin qo'zilar, qo'chqorlar ko'tarib ketyapti uni. Ega mayli. Yo'ldan sen kirishing. Qoching aka. Ona bola nechidan baraka bo'ldi? Aka, ikkita qizil nechi ketdi? 37 million ikkalasi. 37 million. Mana akalar, xudo xolasa so'rarasiz. Bozor avjida mana bu yoqdan bor ekan. Ichkarigida tekis bo'lgandan mayli. Ona bola nechidan baraka bo'ldi? 8 million ikkalasi? Bittasi bolali, bittasi nima dedingiz a? Nechi bo'ldi uchalasi bir joyga aka? 8 million. Uchalasi bir joyga. 8 million uchalaman. Nodirbek Turaqov kanali. Zo'rmisiz? Qanday, yaxshimisiz? Kayfiyatlar zo'rmi? Ana zo'r ekan-ku. Bu nechi ketdi bu? 3 million. 3 million. Nima kanal dedingiz? Nodirbek Turaqov kanali. Nodirbek Turaqov kanali. Mana akamiz o'zlari. Nasib xudo. Echki necha ketdi ona bola? Ona bola echki necha oldi? Pulini aytmadingiz-ku. Mana akalar chiqib keladi. Nechi pul oldingiz buni? 16 millionni. Qo'rqmay keling qani. 16 million. Mayli, ko'rsangiz ham hech nima qilmaydi. Nimadan qo'rqasiz, to'g'rimi? Ana shu lekin odamga qarang. Hozir. Aka, ikkita echki nechi ketdi? 24. 24. Aka, nechi ketdi? Nechi pul oldingiz aka shvedchani? 14. 14 million. Reklama qilgan qancha beradi? Hozir aka, nechi pul bo'ldi bu? 17. Bular ikkita aka, nechi pul bo'ldi ikkalasi? Bu nechi ketdi? 36. 36. Endi bu qara nechi ketdi bu qa? 25. Nega bunisi bu? Bu ham 25 mi? Qaytar. Bu ona bola nechi pul oldingiz? 5 million 900. 5 million 900 ming so'm ona bola. Mana bu kuzda chiqadi. Bu qalani ichidan ketdi akalar? 25. 25 dan. Bu ona bola so'raylik, mana qona bola qo'ylar. Aka, bu ona bola nechidan baraka bo'ldi? Ha? Barakasini aytmadingizki. 6 milliondanmi? 6 millionni mana ona bola qo'ylar. 6dan tushdi past chekimdan birga. Necha oldi shu qo'chqorchani o'zini? Nechi bilan qaytardingiz joningizga tegib? Ona bola necha baraka bo'ldi aka? 37 million ona bola. 37 million. Qo'zicha nechi pul oldi o'zini? 8 bo'ldi aka. 1 million 800 ming berib yuborsin oxiri. Toqdan ko'raylik bir. 1 million 800 qo'zchani. Halol. Buqalashib kelyapti akalar. Arasiga qo'shib yuboramiz. Bu nechi pul baraka bo'ldi? 8 million 50 ming so'm baraka bo'ldi. Hali qo'zilar chiqmayapti, qo'zilar chiqsin so'rang. Nodirbek Turaqkan, ha? Kech qoldim, juda ko'p chiqib ketadi qo'zlar. Ha, 10 ta 10 talab. ana shu payt u yoqqa bekor o'tdim-da. Katta qo'chqorniki. Katta qo'chqordi. Nechi ketdi bular? Nechi pul oldingiz aka? 15 dan berdim. 15 milliondan. Mana. He, bu savdo qilyapsiz. Ya 100 dollarlik degan shunday bor. Yo, paketga kirib ketadi. Indamay, nechi pul deyapsizlar? 1,5 million. Bir ta. Aha, mana. Aka, buqalar nechidan ketdi? Aka, buqa necha oldingiz? Bilmaysan? Necha? Bu qo'chqorcha necha pul oldingiz qo'chqorchani? 3 million. Mana bu yoqda bu necha pul bor aka bo'ldi aka qo'chqorcha? Qo'chqorcha. Qo'chqorchami? Aha. Bu buqa nechi ketdi aka? Buqa. 22. Qani ekani? Hı? Nechi pul oldi? Sekingina olib kelyapsiz buni? 11,5 million. 11 million 500 ming so'm. Tanachami? Tana tanacha bu. Mana. Bo'g'ozmi? Ana. Sho'xlik qilib qo'yibdi bo'lmasa. Tanacha mana akalar bo'g'oz aka 11 million 500 ga baraka bo'libdi. Aka necha oldingiz buni? Katta tana bor. 22 million. Bitta qo'yda. Buni ham so'raylik. Buni necha pul oldingiz aka? Kelmaydi, aytdim. Tanacha necha ketdi? To'g'ri kelmaydi. 8 million 800 ming so'm mana. Shunday bo'ladi. Aka bu ona bola necha pul oldingiz buni? Necha pul baraka bo'ldi ona bola? 4 million 700 ha? Bu ho'kizchalar necha baraka bo'ldi akalar? 14 milliondan. Mana chiroyli, zo'r baraka 14 milliondan. 14 milliondan zo'r baraka bo'pti. Ho'kizchalar. Aka necha ketdi buqalar? Ikkalasi bir joyga 49 million. Qo'ya qo'chqor necha oldingiz uka qo'chqor? Qo'chqorlar necha ketdi buva? 3 million 700 dan mana bu yoqda chiqib. Sog'liqlar nechidan baraka bo'ldi? Buva nechidan baraka bo'ldi? Ha, narxini aytib keting. Narxini ayting, narxini so'rang. Narxi nechi puldan bo'ldi soliqlari? Nechi puldan bo'ldi aka narxi? Narxini ayting, moshin topib beraman. Moshin. Aka sigir nechi baraka bo'ldi? Sigir nechi ketdi sigir? Sigir nechi ketdi aka? Qaytardilar akamiz buni. Nechi pul bo'ldi bu? 13 dan bo'ldi. 13 milliondan. Tanacham bular? 28 million. 13 million. Aka nechidan baraka bo'ldi qo'chqorchalar? Nechta? 3,5 milliondan. Mana. 3,5 milliondan. Aka necha oldingiz? O'zini. Bu nechi pul? Yani ona bilan 13. 10 million 500 dan bor. Qo'y nechi pul ketdi? 3 million 100 mingmi? 3 million 100 mana qo'y. Qo'yda aytyapman mingda. Nechi pul oldingiz aka buni? 16 million. Burcha bu nechi ketdi? 21 million. Bu Shvetsiya necha ketdi aka? 20 million. Boylik beraman bermayman. Beradi. Nechi pul ketdi aka bu? 27 million. Aka nechi pul oldingiz buni? Akmal ustiga jo'natib qo'ymaydi. Akmal. Echki ne ketdi aka? 5 bo'ldi bu. 5 million.